Do'stlar, xudo beraman desa hech narsa emas ekan. 1335 dollarga 520 maylga bo'ldi yuk olishgan edi. Colorado Denverdan Wyoming shtatiga. Xo'p, men u yoqdan yuklangan treyler olib, bu yoqqa olib kelib, bu yerda o'sha yukni tushirib, yana qaytadan bo'sh treylerni olib borib tashab qo'yishim kerak edi. Bu общий 520 mayl bo'lsa 260 maylga haydab keldim. Mana shu zdaniyaga olib keldim. O'sha men olib kelgan treylerni qo'ydim. Qo'yganimdan keyin ularga aytdim, bo'shatib berasanmi yoki boshqa bo'sh treyler berasanmi desam, ular aytdi, "Yo'q" dedi. "Biz bo'shatmaymiz" dedi. "San" dedi, "Mana shu yerda bitta treyler turuvdi. Bunga tegmagin" dedi. "Borganda naryoda boshqa bo'sh treyler bo'lsa, o'shani olib ketgin" dedi. Keyin men u yerga bordim, qarasam bo'sh treyler yo'q ekan. Keyin bolalarga aytsam, bolalar Amazon bilan gaplashdida, qaytib borishim bo'ladigan o'sha legim atmen bo'lib ketdi. Ya'ni atmen emas, bobtel bo'lib ketdi. To'lab berishdi unga ham. O'sha 1335 ni to'liq to'lab berishdi. Aka, men bolalarga aytdim, bolalar endi bitta yuk xaridlash desam 5 minutdan keyin totdi dispetcher bolalar. Aka, bitta yuk oldik dedi. Qanaqa desam, bo'sh treylerni olib tashlash kerak. Qayerdan desam, mana shu joydan kelgan joyimga yana bo'sh treyler olib ketishim kerak ekan. Nech pulga olding mayli desam, 1200 dollarga dod. Yoki bu yerda bilmadim, dispetcherda bu yerda tanish bilishi bo'lsa kerak-ku, gap yo'q ekan dispetcherlarga. Hozir o'zi shundoq ham bo'sh treylerni o'sha joyga olib borishim kerak bo'lgan treylerni hozir endi 1200 dollarga olib ketamiz.